Qani taka ko'tarildi, mahkam bo'ling. Qani mahkam, mahkam qo'chqor. Qani bir qo'chqor solim olasiz, polvon, mahkam bo'ling. Qani mahkam bo'ling, polvon. Bir qo'chqor solim olasiz. Ko'pkarimizning 5-marra solimlar davom etyapti. 5-marra solimlari. Mahkam bo'ling, polvon. Qani bonus polvon, mahkam bo'ling. Samarqand Pastdarg'on Chimboy Lochin aka polkovnikning Atillasi bilan. Halol. Bonus polvon Samarqand Payariq, bonus polvon Botir polvon o'g'illari Sardor polvon. Omadlarini bersin Samarqand Pastdarg'on. Ikki yonbosh olgunicha polvonim, halol olqishini ber eliga. Ikki yonbosh Polvon omadlarini bersin Samarqand Pastdarg'on Chimboyobod. Otabek prorab do'konlari Lochin aka polkovnikning Atilla 706 nomzodlari bilan tashladi. Bir qo'chqor solimga Samarqand Pastdarg'on Chimboyobod. Otabek aka prorab do'konlari Lochin aka polkovnikning Atilla 706 nomzodlari bilan bir qo'chqor solimga tashladi, omadlarini bersin. Bonus polvon. Hani ikkita takani orting. Omaring bo'lsin.